Ha, mana Muratni bitkazib oldik. Endi ukamda tashkilotda men rahbar. Rahbar bu degani boss degani. Boss bor ekan, kompaniya bor. Demak, boss katta. Xo'jayin, gapingiz to'g'ri-yu. Hozir yugur hamma narsani menejer qiladi. Ya'ni men. Menejer bor, tashkilot bor. Bu meni fikrim, menejer katta-yu. Endi tashkilotda kim ko'proq muhim ekanligini, kim katta ekanligini, bir cho'pon qarab qo'y boqib yuribdi. Yur, bor so'raymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tinchmi? Bola chaqa. Bir daqiqa. Bemalol. Bir savolimiz bor edi. Qo'y kattami, sigir kattami? Sigir katta. Echki kattami, ho'kiz kattami? Ho'kiz katta. Endi diqqat, asosiy savol. Boss kattami yoki menejer kattami? Endi uzr aka, biz bir qishloqda odammi? Bunaqangi hayvonlarni eshitmagan ekanman.